mixail smolin mixaylda ismi ha m mana shu man, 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 odamning uh, bayonoti undan keyingi yangragan endi undan keyingi yangraganini deylik bir uh, aytgan odamni qandaydir haligi u olim emasdida lekin bu smolin deganlari bu o'zini tarixchi olim sifatida hmm. aytar ekan endi sizni birinchi ma'lumotingiz birinchi oliy ma'lumotingiz tarixdan ekanligini hisobga olib bu savolni sizga bermaslikni iloji yoq hop bu nimaga asoslanib gapirdi bu smolin deganlar endi ochig'ini aytish kerakki ba'zida shunaqa tushuncha borki kvazi ilm degan tushuncha bor ai kvazi ilm vazia deyiladi ya'ni bu ilmdagi yondashuvning o'zi ilmga to'g'ri kelmasligi va mafkuraga xizmat qilishi o'ttizinchi yillarda aytilardiku ya'ni Ndes, nemis olimlari masalan boshqa millatlarni faqat nord irqiga mansublarning bosh suyaklari shunaqa turgani uchun bularning ilmi nimasi kuchli bo'ladi bulardagi yaratuvchilik kashfiyotchilik kuchli bo'ladi mana bu bularda ba antropologik qiyofasi orqali insonning aqliy qobiliyati darajasini baholardi yni irqchilik qaysidir ma'noda shunaqani qaysidir ma'noda ta'siri bor deb o'ylayman va ikkinchidan bo'lsa uning bu qarashi ilmdagi uh, asosiy nazariyalarni nima uh, deydi soxtakorlik bilan chala yarim berishda o'zgartirish ya'ni aytish kerakki millatlarni kelib chiqishi bo'yicha identiklik bo'yicha ilmda asosan ikki xil qarash bor ikki xil nazariya bor buni olimlarimiz hozir mana man, blogerlar ham ko'tarib jamoatchilikka berishga harakat qilishyapti bular uh, konstruktivizm va primordializm nima deganirmordializm degani uni tushuncha shundaki millat doimo bo'lgan o'sha xalq uni madaniyati tili boshqasi bildirib turadi masalan mana shu joydagi xalqmi u qayerda Ya, kelib yashashib aralashishi bo'lsa ham demak o'sha millat bor qanday nomini atalishini ham uni nima deydi qisman tili o'zgarishi ham asrlar davomida masalan biz ham hozir mahmud qoshg'ariy davri tili yoki yusuf navoiy davri tushunishimiz ham qiyin chunki til doimiy ravishda taraqqiyot davrida o'zgarib boradi bu yevropada ham bor masalan deylik qadimiy inglizchani ularga ham juda oson emas oson emas u shekspirni o'qishga inglizlar judayam qiynalishadi biz xuddi mana navoiy tilida o'qiyotgan ya'ni kerak bo'lsa qodiriy davridagi kitoblarni hozir qisman nima deydi o'sha davr muhitini aniqigan hozir har bir til taraqqiyot davrida o'zgaradi yangi so'zlar kirib keladi yangi so'zlar yasaladi buni to'g'ri qabul qilish kerak obyektiv jarayon endi bu primardlizm biz ko'proq o'zbek o'zbekistondagi olimlar primardalizmni qo'llashadi ya'nikim in fanda millat doimo bo'lgan hamma davrdada hamda bu endi yani yana bitta tushuncha borki konstruktivizm degan tushuncha bur konstrakt yasash degan ma'noni hmm. bildiradi de. millat asli o'n uh, to'qqizinchi asrda mn burjuaziy elita yaratgan bir biridan farqlab turish uchun fuqarolik millatlarni yuzaga keltirish bu orqali boshqa davlatlardagi mana mustamlakachilik siyosatini oqlash orqali foydalangan degan o'ziga yarasha ilmiy qarash borda lekin bu tushunchada millatlar ajratilmaydi ikkita qarashda ham ya'ni hozir mixail smonin ho'p konstruktivizmni qo'llayotgan ekan unaqada aytish kerak unaqada ruslar ham sunniy millat deb aytish kerak ya'ni bir xil nazariya ya'ni agar bu mezonni oladigan bo'lsa ruslarni ham sun'iy millatligini ochiq aytish kerak edi ketma ketlikda ruslar ham suniy millat deb aytish kerak edi agar obyektiv olim bo'lganda ya'ni unda bugun hamma sun'iy millat hamma sunniy bo'lardi unaqa bo'lganda hech kim undan xafa bo'lmasdi hamma millatni bir xil baho berganda hozir bu demak Ə, ruslar tabiiy millat o'zbeklar qozoqlar ozarbayjon singari millatlar sun'iy millat bo'ladi bəl bu nimaga darajaga tushirishimuki bu konstruktivizmga to'g'ri kelmaydiku bu yerdan kvazi ilmni kvai ilni bu yerda shuning uchun ham shaxsan man uni bu fikrida bir tomonlamalik bir yoqlamalikni ko'raman bu tarix fani ilmiga ham umuman qarashlarga zid ya'ni to'liq bo'lishi kerak olim o'zini prinsipni tanladimi o'sha bitta prinsip o'sha prinsipni ochiq tan olish kerak uni bir yoqlamalik asosida nima deydi o'zini millatiga kelganda aylanib o'tmasligi kerakda undan voz kechmasligi kerak olim odam uchun ilmiy nazariya har narsadan ustun bo'ladi bu unaqada haqiqiy olim emas saroy tarixchisi yoki saroy olimi deb aytishimiz mumkin yoki qaysi kimgadir xizmat qilayotgan propaganda dugin qarashlar tarafdor yoki dugin ham borku nima deydi alohida bir millatning nima deydi o'ziga xosniklar missiyasi deymizmi nima u bajarishi kerak rus millati alohida rus kishisi alohida vazifalarni bu qanaqa bu rediard kli bir asari esimga tushib ketdi oq tanli insonning burch anduhi degan ya'ni <laughs> a, biz madaniyat olib kiryapmiz sharq davlatlariga biz shunday bo'lishimiz kerak bularni boshqarib turishimiz kerak degan qarashar anvi borku g'oyasi bor hmm. bu yerda bu sof o'n to'qqizinchi asr ikkinchi yarmidagi o'sha hmm. şey kolonializm davri g'oyalariga mos keladida bunday no qarashlar bu yigirma birinchi asrda yashayapsiz şey degan fikr ikkinchidan bo'lsa endi mani fikrim demak bu ilmga to'g'ri kelmaydi uni bu gapi ya'ni bu ilmdan emas ha bu ilmiy emas uni uh, unutmaslik kerakki har qanday uh, ilmiy darajaga ilmiy darajasi bor deyish bu sof olim degani emas albatta evet. bu, bunga to'g'ri qabul qilish kerakki olimlik avvalo o'z prinsiplariga egaliklar uh, bilan o'z mustaqil qarashiga egalik hech kim ajratmaslik kabi tushuncha obyektivlik olim uchun obyektivlik degan tushuncha birinchi o'rinda turadi ho'p <laughs> ikkinchi o'rinda aytishimiz kerakki uni bu gaplari ba'zida fikrlar aytishyaptiki markaziy hokimiyat shuni aytgan bo'lsa kerak hmm. kremldan chiqayotgan endi man bu fikrga to'la qo'shilmagan bo'lardim ya'ni jamiyatni o'zi deb o'ylayman ya'ni jamiyat bunisi uzuna... bunisi yanayam xavfliroq yana ham xavfli mana shu tarafi bor ya'ni jamiyatni o'ziga shu narsa endi qtiib bo'lindida ya'ni unga kirib bo'ldi bu g'oyalar hmm. bu e, nimani berish kerak desa ular gapirayotganda uz, o'z o'zidan shunga bog'lanib ketaveradi chunki o'zi e, so'nggi yigirma yigirma uch yillikda yigirma chorak e, so'nggi chorak asrda asosan shu g'oyalar ustunlik qildida va bu ta'sir qildi albatta bu e, mana hozirgi eng xavflisi o'shaki o'sha maktab tarix fanini o'rni bu yerda kattada ya'ni tarix fanini qanday qilib o'qitilishi keyinchalik bu jamiyatga juda kuchli ta'sir qiladi hmm. siyosiy ong siyosiy mafkurasiga siyosiy madaniyatiga va uni boshqarishga xizmat qiladi lekin bu keyin qayta qaytalanishi qayta mumkinda uni bu gapi aslida mixel smoli bu gapi rossiyani milliy manfaatlariga zarar chunki hmm. uni bu gapi qaysidir ma'noda E, uzoqlashtiryapti o'zi sanoqli qolgan qolgan qo, qo, e, bo'lsa boshqa davlatlar u bilan muomala qilayotgan teng ko'rayotgan nima e, deydi yevropadagi e, agressiv siyosatini nima e, deydi ta'kidlamayotgan davlatlar o'sha davlatlar jamiyatini uzoqlashtiradida e, lekin bir narsani aytish kerak qaysidir ma'noda biz mixe smolindan minnatdor bo'lishimiz kerak chunki u bu gapi orqali ularni jamiyatini kerak bo'lsa ilmiy jamiyatini ham yondashishini qarashini ko'rsatyapti aslini ko'rsatyaptida nima deydi de. zohiriy qismini uh, botiniy qismini ko'rsatyaptiki hmm. biz bu orqali mana biz o'zbekiston uh, uz jamiyatidagi o'ziga millat bo'lib qarashimizni uh, milliy pozitsiyamizni shakllanishiga yordam berayotgani uchun qaysidir uh, ma'noda Uh, minnatdor ham bo'lishimiz kerak deb o'ylayman va uh, bu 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 xatolar agar rossiya milliy manfaatlar tarafdan qarasak bu xatolar qilyapti ketma ket uh, ular o'zi xato qilayotgan lekin uh, balki bu orqali ular uh, jamiyatiga nimadir berishi kerakda ko'pincha aytaman kelajagi gumon bo'lgan uh, xalqlar o'tgan uh, ko'rsatuvlardaa uh, shu man sevimli iboralarimdan birida bu yoqtiraman tarixdan ko'p kelajagi gumon bo'lgan jamiyatlar Uh, tarixdan o'zligini tarixga murojaat qilishni ko'paytiradida tarixi buyukligini isbotlashga urinaveradi ya'ni uh, tarixdan buyuklikni isbotlash uchun foydalanmaslik kerak tarixdan xulosalar chiqarish uchun foydalanish kerak va o'sha tarixdagi xatolarni kelajakda qaytarmaslikni o'rgatadigan umuman olganda tarix bu o'tmishdagi xatolarni kelajakda qaytarmaslikni o'rgatuvchi fandir man qarashim shunday rahmat <laughs>